Zeekr 9X Ultrani moyini almashtirib berdik. 6000 yurgan ekan. Assalomu alaykum. Alaykum. Aka, qanday? Zo'rmisiz? Так, eskitdan mijozsiz. Ha. Yangi 9X oldingiz. Qancha yurdingiz? 6000 yurdik. Muammo yo'q reduktoringizda. Muammo yo'q. Zo'r. Moyini almashtirdik. Qancha moy to'kdik, qancha moy quydik? Shu 6 litrdan ziyodroq to'kding a, Ramazon? Qancha Oltidan- to'kding? 6,3 to'kdi. 6,3 to'kding, 7 litr 7 litr quyildi. Moyingiz qanaqa tushdi? Moy qora deyapti-yu, qora moy tushdi deydi. Qora moy. Endi o'zingiz ko'rgayapsiz, qop-qora tushdi, ha? Qop-qora tushdi. Almashtirib oldingiz. Bo'ldi. Aka, endi ko'tanini chiqarib bosavering mashinani. Bo'ldi, aka. Rahmat. Reduktorda muammo chiqmaydi. Bosavering, jonini chiqarib bosing mashinani, aka. Ha, Hyper diskada Yangidan almashtirish kerak-da bular. yangilik. Ha, zavodga kam bo'ladi. Да. Xullas, mana 6000 yurgan, hech qanaqa muammo chiqmagan 9X moyidan. Yana aytyapman, mana moyini qo'yib bosing deyapmiz. Bosib-bosib haydaydi o'zi. Muammo yo'q. Так что kelaverasizlar, BYD o'z Tashkent Indexda joylashgan ishonchli servislardan bittasi. Ishonchli servislar demayman, ishonchli servislardan bittasi, akalar. Charchamanglar.